Bugun Optum Qo'qon bozorini obzorlarini qilib chiqamiz. Qani ketdik. Pachkaga 45 ming beryapti ekan Spark'ga. Mana. Razmer 62 gacha. Bular 60 ming so'm ekan. Razmer qanaqa aka? Razmer. Razmer 2. Pachkaga 75 ming rasvetkalari bor ekan. Miramirlari ham chiqqan mana. Pachkaga bular 16 ming so'm ekan. Dona yo'q ekan. Bular pachkaga 24 ming so'm ekan. Pachkaga 55 ming so'm ekan bular. Miramir qanchalik deysiz? 43 ming. Miramir 43. Bularchi? Pachkaga 55 ming. Ishta bo'lsa bor. Bular 10 ming so'm ekan pachkaga. İştonchalari 6 ming so'm ekan. Razmer necha yosh? 12,5 ming ekan. Ro'mollar bambuk 12 ming qilib berar ekan buni. Bunda 22 ming so'm pachkaga bular. Mana barchimizga. Pachkaga necha pul opa? 75 ming pachkaga. Bunisi? Bular 60 ming. 60 ming beramiz. Tangachani. 65 tangacha. Bular 75. Bular 20 ming so'm ekan pachkaga. Har xillaridan bor ekan. Yo'qalilar 25 ming bular. Pachkaga 100 ming so'm ekan bular. Naturalni ko'rsatib hali. Shapkalar ham turidan bor bu yerda. Mana yangi chiqqan bunaqa. Optim berishadi. Necha beryapsiz opa? 20 ming. Qo'qon bozori payshanba, yakshanba kunlari bo'lyapti. Bemalol kelinglar bo'laveradi.